Assalomu alaykum. Mana Malibu mashinamizni motorini yechib olganmiz. Ko'rayotganingizlar, motori yo'q. Krishkalarni ko'rayotganingizlar. Mana chirk bo'yapti. Moy o'z vaqtida alishmabdi. Bu akamlar zavod ko'rgani abratgada mana ko'rayotganingizlar. Qor sumkasini ham yorib yuborgan. Ko'rayotganingizlar, bu nimaga bunaqa bo'lgan desanglar, mana sep ham uzilib ketgan, mana ko'rayotganingizlar, mana. Bunaqasi birinchisi. Sep uzilyapti, mana ko'rayotganingizlar. Hali krishkalar yechmaganmiz. Motorni mana hozir yechyapmiz. Zuborichi qazib olganmiz. Mana ko'rayotganingizlar. Motor nagar bo'yapti. Bu akamlar galovkalarni yechib olib, chiqib qilamiz. Seplarni yengilab, partikali yengilab olamiz. Motorlarni kapremont qilib yuboramiz. Kimga mashinaga xizmat qiladigan bo'lsa, pastga nomer qo'yib qo'yamiz, aloqa ish ko'rasizlar.